Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Human Uz xalqaro maydonda sodir bo'layotgan xabarlar dayjestini davom ettiradi. Amerika Qo'shma Shtatlari davlat kotibi Antony Blinken 28-fevraldan boshlab Markaziy Osiyo, jumladan O'zbekistonga ham tashrif buyuradi. Antony Blinken 28-fevral kuni Qozog'istonning Astana shahriga tashrif buyuradi va u yerda ikki tomonlama hamkorlikni chuqurlashtirish maqsadida Qozog'istonning yuqori martabali rasmiylari bilan uchrashadi. Keyin esa u Markaziy Osiyoning C5+1 formatdagi vazirlar yig'ilishida ishtirok etadi. Ushbu formatdagi vazirlar yig'ilishida Qo'shma Shtatlar, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmaniston va O'zbekiston Respublikasi o'rtasida iqtisodiy, energetika, atrof-muhit va xavfsizlik sohalaridagi hamkorlikni kengaytirish masalalari muhokama qilinadi. Shuningdek, keyin u O'zbekistonga keladi va bir qator ikki tomonlama va mintaqaviy masalalar bo'yicha hamkorlikni yanada rivojlantirish maqsadida rasmiylar bilan uchrashadi. Oxirgi marotaba Qo'shma Shtatlarning 2020-yildagi davlat kotibi Mike Pompeo Markaziy Osiyoga tashrif buyurgan edi. Va nihoyat Xitoy Xalq Respublikasi Ukrainadagi inqirozni siyosiy tartibga solish bo'yicha pozitsiyasi bo'lgan hujjatni e'lon qildi. Bu haqda Xitoy Tashqi ishlar vazirligi xabar bermoqda. Unda Xitoy quyidagilarni ma'lum qilgan. Barcha mamlakatlarning suverenitetini hurmat qilish Ukrainadagi inqirozni yanada kuchayishiga va uning nazoratdan chiqib ketishiga yo'l qo'ymaslik, Rossiya Federatsiyasi va Ukraina o'rtasidagi muloqot tezroq tiklanishi, barcha tomonlar don yo'lagi doirasida oziq-ovqat eksportini ta'minlash, bir tomonlama sanksiyalar qo'llashni to'xtatish, barcha mamlakatlarning qonuniy xavfsizlik manfaatlarini hurmat qilish, gumanitar inqirozni hal qilish va uning kuchayishiga yo'l qo'ymaslik. Xitoy Rossiyaga qurol jo'natishi haqidagi mishmishlarga ham oydinlik kiritib o'tdi. Pekinning Moskvaga qurol yetkazib berish haqidagi xabarlar Xitoyga qarshi qaratilgan, dedi Xitoy Tashqi ishlar vazirligi matbuot kotibi Wang Wenbin. Uning ta'kidlashicha, Ukrainadagi mojaroga boshidanoq Xitoy vaziyatni hal qilishda konstruktiv rol o'ynab, doimo tinchlik va muzokaralar olib borishga chaqirmoqda, deb yozmoqda TASS axborot agentligi. Van Benning qo'shimcha qilishicha, Qo'shma Shtatlar Ukrainaga eng yirik qurol yetkazib beruvchi bo'lib, Pekinning Rossiyaga qurol yetkazganlikda va shu bilan Ukraina inqirozini hal qilish jarayoniga to'sqinlik qilayotganlikda doimiy ravishda ayblaydi. Uning ta'kidlashicha, bunday ayblovlar Xitoy-AQSh munosabatlariga zarar yetkazishi mumkin. Shuningdek, Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasi ko'pchilik ovozi bilan Ukrainaning tinchlik formulasini, ya'ni Rossiyaning Ukrainaga to'liq miqyosli bosqinini tugatish bo'yicha 10 bandlik rejasini ma'qulladi.